demak biz yuqorida aytib o'tdikki o'sha oma odamning agar ilmi bo'lmaydigan bo'lsa mazhabga ergashishligi shart dedik agar mushtahid bo'lsa bundan mustasno dedik endi yani, mushtahid qanday odamlar mushtahidlar ularning shartlari bor ekanki shartlari shu ekanki oltita narsani birinchisi qur'on ilmini bilishligi qur'on ilmini to'liq bilishligi qur'oni karimda vorid bo'lgan shar'iy hukmlarni yaxshi bilsinlik oyatlardagi ma'nolarni har bir so'zining ma'nosini yaxshi bilsin chunki har bir so'zda ma'no bor arab tili shunaqangi qiyin tilki bitta so'zda bir nechta xil ma'no bor qarama qarshi ma'no ham chiqib ketadi o'shani bilsin deyapti oyatdagi ma'nosini bilsin ulardan tarkib topgan arabcha jumlalarning ma'nosini yaxshi bilsin so'zlar va jumlalarning shartiy ma'nolarini bilsin so'zlarning illatini sababini va nima uchun ulardan shartiy hukm olinganini bilsin shuningdek lafsning dalolat qilish taraflarini bilsin ibrat yuzasidanmi dalolat yuzasidanmi yoki ishorat yuzasidanmi hammasini bilsin deydi ahkom oyatlar ko'p emas ularning qismlariga taqsimlash va jumlalarni osonlik bilan bilib olishlik olsin mana shu narsalarni ko'p mana shu tafsir ilmini bilsin undan tashqari qur'onni oyatlarining sababini nuzulini bilsin nima uchun oyat nozil bo'ldi sabab nima bo'ldi nima sharoitda oyat nozil bo'ldi xullas qur'on ilmi juda keng biz endi hozir qisqacha qilib aytib o'tyapmiz barini bilsin deydi o'shani bilsin birinchi shart shu mushtahid bo'laman o'zim o'zim yo'l yurib ketaman qur'on hadisdan hukm olib mazhabga ergashmay yurib ketaveraman degan odam mana shularni bilsin deydi keyingi bilishlik kerak bo'lgan sharti sunnatni ham yaxshi bilsin deydi sunnat deb mana payg'ambar alayhissalomni hadislari bilamiza imom ahmad ibn hambaldan so'ragan ekanlar bir kishi yuz mingta hadisni yod bilibdi deydi yod tushunamiza o'qibemas yod bilsa endi o'sha ishtihod qilsa bo'ladimi deganlarida de yo'q dedilar ikki yuz mingtachi deb so'raganlarda de, yo'q dedilar uch yuz mingta deb so'raganlarida de, ham yo'q deb javob berdilar to'rt yuz mingta deganlarda ham yo'q dedilar besh yuz mingta hadisni yoddan bilib keyin ishtihod qilsa bo'ladimi deganlarida imom ahmad aytdilarki umid qilaman dedi demak shunday qilsa besh yuz mingta hadisni yoddan bilsagina shunda bo'lishi mumkin umid qilaman degani bo'lishi mumkin dei demak besh yuz mingta hadisni shundoqqina yodlab emas ularni sanati bilan hamma hadisning o'sha sahih zaif hammasini bilib ajratib roviylarini bilib roviylarni qanaqaligini hammasini bilgan holda yod bilish kerak biz hozir hadisni o'rganyapmizki bitta roviysini aytib qo'ya qolamiz palonchi roziyallohu anhudan rivoyat qilinadigan hadisdeymiz aslida hadislar sanadi bilan keladi payg'ambar alayhissalomdan tortib falonchidan falonchi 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 deb oxiri to'xtaydi mana shunday hamma sanadini bilsin keyingi sunnatning o'sha bilish kerakliklar kerak narsalardan mushtahid odam ahkom hadislarni dug'a jihatdan ham shariat jihatdan ham xuddi qur'oni karim oyatlarini o'zlashtirgandek o'zlashtirishi kerak hadisni sanadini mutavotir mashhur yoki ohat bo'lishligini bilsin o'shalarni ham ajratib olsin biz hozir ko'pchiligingizga aytyapmizki bu hozir nima so'z nima gapirayotganini hozir bilmayapsizlar chunki bu ilmni bilmaganingizdan keyin tushunmay turaverasiz eng qizig'i mana shularni bilmaganlar fatvo beryapti shular ishtihod qilyapti bitta hadisni ushlab olib o'sha bilan yuramiz deb ishtihod qilib adashyaptilar keyingisi roviylarning adolatlimi yoki adolatsizmi shuni bilishligi bil, bil işte kerak deapti hadisni rivoyat qilgan odam adolatlimi adolatsizmi payg'ambar alayhissalomdan sizga bir hadisni rivoyat qildi endi o'shani rivoyat qilgan odam adolatli odammi adolatsizmi imom buxoriy e, bilamiza imom buxoriy hadislarimizdan rah alayh u kishi bir kishidan uzoq yo'l yurib hadis olishlikka bordi deydi juda uzoq yo'lga qadam bosdi deydi ancha safar qiyinchilik bilan bordi deydi hovlisiga borganda o'sha ko'ylagining qayirib olib shu otinimi bir hayvonini chaqirayotgani deydi oldiga deydi xuddi ichida de yem bor lekin ichida yem yo'q edi deydi shunday de qilib baylashlik uchun chaqir o'shani ko'rdida undan hadis olmay qaytib ketdi u adolatsiz bo'lganligi uchun shunaqangi hadisni adolatli odamlardan yig'di bu yerda ham o'sha mushtahid bo'laman degan odam muhaddis o'sha hadis qiladiganlarning adolatligini bilish <laughs> kerak keyingisi hadislarning sahih zaifni ajratib kelishlik hadis qaysi sahih hadis qaysi zaif <laughs> keyingisi qur'onda va hadisdagi mansuf va mansuf ilmlarini bilishlik qur'onda ham ba'zi oyatlar mansuh bo'lgan mansuf degani to'xtatilgan amalga amali to'xtatilgan hadislar ham shunaqa hadislar bor mansuf degani amali to'xtagan u unga amal qilinmay degan ma'no kelib şey, chiqadi o'sha mansuf amalini bilsin deydi agar qaysi bir kishi mansufga qarab hukm chiqaradigan bo'lsa hukmi botil bo'ladi chunki u to'xtatilgan amal o'shalarni ham yaxshi bilsin keyingi biladigan u kishini o'sha mushtahid bo'laman bo'laman mushtahidga da'vo qilayotgan kishini biladigan narsasi usuli fihga olim bo'lishligi sharifiy hukm dalolat qiluvchi tafsiliy dalil qaysi kayfiyatda kelgani <coughs> amr shaklidami nahiy shaklidami umum shaklidami xusus shaklidami mutlaqmi muqayyatmi shularni hammasini bilishlik keyingi o'sha biladigan kishi shart o'sha bilishi shart bo'lgan ilmlardan arab tilini yetarlicha bilishligi arab tilini to'liq bilish kerak arab tilini bilmaydan turib mushtahidman degan odam adashadi arab tili juda mukammal til bitta ba'zi bir kalimalar bir nechta nomi bilan keladi bitta tuyaning bir nechta nomi bor deydi arab tilida o'shani hammasini arab tili bo'yicha mutaxassis bo'lishi kerak itio qiladigan odam doktor muhammad hasan aytadilar agar arab tilini bilmasdan turib men mushtahidman bo'l mushtahidman degan odam xuddi ignaning teshigidan tuyani o'tkazaman degan bilan barobar deydi ignanig teshigidan tuya o'tmaydi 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 o'tmagan ham o'shani o'tkazaman deyishlik bilan barobar chunki arab tilini bilish kerak keyingi shartlardan ijmoni yaxshi bilishlik va oxirgisi qiyosni turlari va mo'tabar shartlarini bilib olishlik mana shu narsalarni bilgan odam o'zicha o'zi mushtahid bo'lib yurishi boyagidak besh yuz ming hadis yod bilish kerak qur'onni ham yotib olish kerak tafsir bilish kerak hamma hamma ilmlarni egallab olib shunaqangi darajaga yetgandan keyin mayli to'rtta mazhabgai deb o'zi o'zi yursin sahobalar davrida mazhab bo'lmagan deganga imom ibn ahmad ash o'zlarining al mizan ash asarlarida shunday deydi aslida sahoba va tobiinlar davrlarida ham mazhablar bo'lgan ularning soni o'n sakkizta bo'lgan sahobalar va tobiinlar davrida shu narsa bo'lgan bularning barchasi o'z vaqtida amal bo'lgan lekin vaqt o'tishi bilan ular orasida to'rt yirik mazhab ya'ni imom azam imom shofiy imom ahmad imom hambarlar ajrab chiqdilar bularning ajrab chiqishligi va saqlanib qolishligining asosiy omillaridan boshqa mazhablarga qaraganda kuchliroq va o'sha o'n to'rtta mazhabning hukmlarini o'z ichiga olishligi bilan ajralb chiqdi mana shu to'rtta mazhab hozirgacha saqlanib turibdi endi mana shu to'rtta mazhabning olimlari ham o'zlariga yarasha olim edilar oddiy odam emas edilar juda kuchli olim va taqvodor har bir masalani ollohdan qo'rqqan holda aytard hukm chiqarishdan oldin yaxshilab ilmiga tayanib chiqaradilar imom azam rahmatullohi ham bilamiz xabarimiz bor saksoninchi hijriy yilda tavallud demak payg'ambar alayhissalom vafotlaridan keyin shu yetmish yillardan keyin tug'ilyapti payg'ambar alayhissalomga juda yaqin vaqt bu bularni adashgan bularni ilmsiz deygan odam o'zi ahmoq imom azamni adashib ketdi u o'zidan fatvo chiqaryapti degan odam juda adashgan odam bo'ladi chunki mana payg'ambar alayhissalomning davriga tovba tobeinlar tovba tobeinlar davrida yashagan odam hattoiki bu kishini sahobalardan ham dars olgan degan rivoyatlar ham bor o'shanday kishi mana ilmga shunday chanqoq edilarki taqvolari ham shundaqa yuqori bo'lgan ediki hattoiki xufton namozini tahorati <laughs> bilan qirq yil bomdodda o'qigan deydi tasavvur qiling uxlamagan shu bizga mana shu mazhabimizni to'g'ri xatoga aralashtirmasdan bizga yetib kelish qiyomatgacha mana shu mazhabga ketishlig uchun ilm yo'lida o'zini umrini sarflagan tasavvur qiling qirq yil xufton namozini to'xtatmasdan xufton namozini tahorati bilan bomdod o'qishlik bu degani uxlamagan ekan faqat ilmda shu ibodatda bo'lganlar keyingi mazhabboshilarimiz imom molik to'qson uchinchi yil hijriy yilda tavallud topganlar madinada u kishi o'z davrining eng yirik muhaddislari bo'lgan u Uzat, zotning muvatto degan kitoblari bor o'sha muvatto kitobi sihati sittaning biri bo'lishiga nomzoddir sihatu sitta degani yettita eng ishonchli hadis to'plamlari bor buni ichiga imom buxoriy imom muslimlarning hadislari kiradi endi o'sha kitoblarning ichiga davogarligi bor deydi agar haqiqatdan e, o'sha ishda bo'ladigan bo'lsa imom muslim va imom buxoriylarning kitobidan keyin turadi shu o'zi muhaddis bo'la turib o'zi kitob yozib turib lekin o'sha bilan cheklanib qolmasdan turib mazhab boshi bo'ldi bitta mazhabni tuzdilar tü, e, imom shofiy hijriy bir <laughs> yuz elliginchi yil tug'ilgan imom shofiyning bir <laughs> yuz qirq yettita kitobi bo'lgan bir <laughs> yuz qirq yettita kitob tasnir <laughs> qilgan bu yerda ham u kishilar <laughs> o'sha oddiy odam bo'lmagan o'ziga yarasha olim odam bo'lgan olimligi shuna darajadaki bir yuz qirq yettita kitob yozishlik ham hammaga ham emas ulamolarimiz u kishini payg'ambar alayhissalomni hadislari u kishiga bashorat deyiladi ya'ni payg'ambar alayhisalom aytdilar qurayshlik olim yer yuzini ilm bilan to'ldiradi degan hadisini imom shofiyga e dalolat qildilar ilmi kuchli bo'lganligi uchun keyingi muhaddi o'sha mushtahidlarimizdan imom ahmad ibn hambal bu kishi bir yuz oltmish to'rtinchi hijriy yilda mavurda tug'ildilar o'zi yoshligidan yetim qolgan faqirona kun kechirgan lekin ilmga qattiq kirishgan ilmni shunchalik o'rgandiki mana shu butun dunyo taniydigan olimlardan bo'lib yetishdi hattoki u kishini janozalariga ikki yarim million kishi qatnashiei katta narsa mazhablarga ergashishlik ibn rajab aytadilar ko'plab mazhablar orasida to'rtta mazhab saqlanib qolishligi xuddi qur'oni karimda yetti qiroatdan bittasi qiroat qolgani kabid payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga jabroil alayhissalom qur'onda yetti qirotni nozil qildi yetti qirotda nozil qilganlaridan keyin payg'ambar alayhissalom ham sahobalarga o'sha yetti qirotni o'rgatdilar vaqti kelib musulmonlarning jamoasi ko'paygandan keyin qiroat bobida ixtilob bo'lavergandan keyin usmon roziyallohu anhu bitta qiroatni tanladilarda mana shu bilan yurishlikni o'rgatdilarda va o'sha kitobni o'sha bittasini yozdirishga qaror qildilar mana hozirgacha mana bitta qilamiz o'rganaman ilm uchun deydiganlarga yetti qiroatni yodlataveradi o'qiversin lekin bitta qiroat o'qiladi butun dunyoda chunki yettita qiroat bo'ladigan bo'lsa bir biri bilan ixtilof boshlanib ketadi siz bitta surani sal boshqacharoq o'qisangiz oldidai eshitib turgan ye boshqacha o'qiyapsan deb janjal boshlanib ketadi o'shaning uchun bitta qiroatda butun yer yuzi o'qiydi boyagi aytganimdek ilm olish maqsadida yettita qur'onni uq. o'qib o'rganishlik joiz mazkur to'rt mazhabni to'g'ri va haq ekanligi barcha musulmonlar ummati ijmo va ittifoq qilganlar ulamolarimiz fiqiy mazhablar misoli bir tog'qa chiqadigan yo'lga o'xshaydi deydi togqa bir chiqadigan yo'l bo'ladi bilamiz o'shanga to'rtta yo'l deydi o'sha to'rtta yo'lni to'rtta mazhab deb ulamolarimiz tabil qildilar mana shu to'rttalasidan borsak ham bitta o'sha tog'ni ustiga chiqamiz deb tabil qildilar o'shaning uchun bizning shariatimizda mana shu to'rtta mazhabning birini yo'lini tutib o'sha mazhabning yo'lini bilan yurish insonni o'sha adashib ketishlikdan saqlaydi domla hindistoniy aytadilar bu to'rtta mazhab o'zidan o'zi özü paydo bo'lgan yo'q deydi bu payg'ambar alayhissalomning islom bulog'idan to'rtta chashmasi e to'rtta chashmasini musulmonlar olib ozuqalanyaptiy shundan sug'orilyaptiey payg'ambar alayhissalomni davrida o'zi hayotlik davrida haqiqatdan mazhab bo'lmagan o'sha mazhab bo'lmagan deganlar davolari to'g'ri o'sha payt bo'lmagan chunki payg'ambar alayhissalomning o'zi bir o'zi hammaga fatvo bera olganlar o'sha tushunmagan joylarini jabroil alayhissalomdan so'rab keyin javob qaytarganlar vaqt o'tishi bilan payg'ambar alayhissalom vafot etganlaridan keyin endi payg'ambar alayhissalomdek o'sha bitta yorug'likni butun dunyoga yoritib beradigan hech bir narsa yo'q edi shuning uchun -şü mana to'rtta mazhab payg'ambar alayhissalomni o'sha yo'lini davom etib kelyapti mana hammamizga mashhur bilamizki shayx muhammad sodiq muhammad yusuf juda olim odam u kishi mana butun dunyo taniydigan olim odam shunday bo'lsada u kishi ham imom azam mazhabida u kishi aytsa bo'lardi men hali olim bo'lib ketdim mana bu mazhab tanlamayman o'zimcha yuraman demadi chunki demak u kishini ham ilmi darajasi mushtahid darajasiga yetmagan imom azam qaysi faqh bo'lsin qaysi muhaddis bo'lsin o'sha tarixda o'tgan hammasi biron bir mazhabga ergashganlar chunki mana boshlarimizni hammalari allohga taqvo qilgan holda mana shu mazhablarni tuzib chiqdilar ularni hammasi qur'ondan hadisdan olib ijmo qiyos qilib mana shu to'rtta madorik bilan ustun bilan mana shu yo'llarini tuzib chiqdilar o'shaning uchun endi bizni xudoga shukur bizning sohvozlarimizda unaqa narsa yo'q boshqa mazhabga ergashib ketishlik endi bu ko'proq mana bu chet davlatga chiqayotganda yoki mana chet davlatlarda rossiyaga boradigan ishga boradiganlar bo'lsa sizlarni biroz kallangizni aylantirishi mumkin masalan eshitsangiz siz o'qiyotgan namozingizdan boshqacharoq sizga fatvo beradi aslida o'sha fatvo berayotganlar arab tilini a harfini bilmaydi qur'onni to'g'ri o'qib berolmaydi lekin o'shalar aytadiki biz deydi mana shu mana hadis borku deb sizga bitta hadisni ko'rsatadi u hadis qanaqa hadis sahihmi zaifmi nasufmi mansufmi hech kim bilmaydi o'shaning uchun mashabga ergashishlikning misoli bunga bir misol bir o'zimizni kallamizga sig'adigan qilib misol keltiradigan bo'lsak mana hammamiz bir shifokorga murojaat qilib boramiz masalan bir bir kishining yuragi og'rigan bo'lsa yuragiga murakkab operatsiya qilish kerak bo'lsa qo'rqmasdan o'sha shifokorning o'sha operatsiya jarrohlik kursiga yotamiz nimaga ishonib yotyapmiz chunki u o'qigan yetti yil dars olgan tajribasi bor hamma narsasi bor uchun o'zingizni hayotingizni to'li topshirib qo'yasiz mana qilaverdeysizotau sizni operatsiya qiladi endi bu mazhabga tanimaymiz mana shu mazhabsiz yuraveramiz deganlar xuddi o'sha shifokorlarning bir bitta ikkita kitoblarini o'qib olib o'zini o'zi jarrohlik amaliyotini o'tkazgan bilan barobar o'zi yotib oladi rv o'zi pichoq oladi o'zini o'zi narkoz qiladi bu o'sha yuragini operatsiya qilib oxir oqibat o'zini o'ldiradi nimaga chunki ilm yo'q shu meditsinani kitobni bitta ikkitasini o'qib olgan o'sha bilan men o'zimni o'zim jarrohlik amaliyotini o'tkazaman eng murakkab bu din ishi murakkab din ish xato ketsangiz gunohkor bo'lasiz amalni qabul qilishning o'zi shartlari bor vojib sunnat mustahab hamma harom makruh hammasini ajrata bilish kerak hammasini bilgan kishigina din ishlarini to'g'ri alloh taoloni huzurida maqbul bo'lib olib boradi yo'q xato o'zimiz bilganimizcha xato qilib ketaversak unda amalimiz qabul bo'lmay qolishi mumkin mana avvalgi jumada aytdiki payg'ambar alayhissalom aytdilar <inaudible> bir kishi oltmish yil namoz o'qib qiyomatga borganda uning namozi birontasi dedi nimaga deganda uning rukulari to'g'ri bo'lgani bilan sajdalari noto'g'ri deydi sajdalari to'g'ri bo'lgani bilan rukulari noto'g'ri bo'lgan dedi namoz o'qishlik bor lekin to'g'ri o'qishlik bor bizga to'g'ri o'qishlikni kim mana mazhab mazhabdoshlarimiz tayyor bizga oshni berib qo'ydi mana o'zi faqat olib biz yeyishimiz kerak endi o'sha men mazhabga tayanmasdan o'zimcha o'zim hukm chiqaraman degan odamlar <laughs> o'sha ilmni olib boya tepada aytgan hamma ilmni olgancha o'sha mashablarni yo'lida <laughs> yuradi bo'lmasa adashib ketadi o'zlari shu yo'lda <laughs> yurib o'sha yo'l o'sha yo'lda yashab oxiri keyin o'sha mushtaqid bo'lishi mumkin bo'lsa ham agar bo'lsa yetib borsa o'shaning uchun hurmatli jamoat endi bizni xudoga shukur bizning savxozmizda unaqa narsa yo'q boshqa mazhab tanimayman biz o'sha qur'on şey, hadis bilan yuraman degan odamlar yo'q xudoga shukur unaqa narsa bo'lmasin mobodo shunaqa fikr kelib qoladigan bo'lsa uni qabul qilmangia chunki inson qancha ilm o'qigan sari ilmsizligini bilib boraveradi o'qiyverasiz o'qiverasiz ilmsizligingizni bilib boraverasiz bu qancha katta ilm bu arab tilini o'zini o'rganishligi uchun qancha qancha qo'shimcha ilmlari bor sarf ilmi bor nahu ilmi bor hammalari alohida alohida ilmlar shularni bilmasdan turib mushtahid bo'laman deb bitta hadisda o'rganib olib mana shu hadisda yuraman deyishligi bu o'zini ilmsizligini bildirib qo'yish bo'ladi shuning uchun hurmatli jamoat iloji boricha mana shu o'zimizni mazhabimizna amal qilib olishimiz ham katta gap ekan o'sha mazhabimizni o'zida to'g'ri yurmayotganlar ko'p mazhabda yurib chala pula qilib to'g'ri anglamasdan amal qilib yurganlar qancha namozlarni xatoqilib endi ulamolarimiz aytadiki bir kishi bir nechta mazhabga ergashishi mumkinmi deydi yo'q mumkin emas masalan to'rtta mashabga u yoqqa bu yoqqa o'tib yurishlik mumkinmi desa yo'q mumkin emas inson bitta mazhabda yursin deydi to'rttavidan bittasini tanlaydi bo'ldi unga bunga o'tmaydi deydi chunki adashadi mumkin emas bir kishi aytibdi deydi imom azam mazhabida ekan o'zi qo'li qonab ketibdi qo'li qonab ketsa endi tahorat qilishga tahorati bor ekan tahorat qilishga erinibdi endi men depti imom shofiyga o'taman deydi imom shofiyda qo'l qonasa tahorat ketmaydi mazhab har xil mazhab o'zicha iqdi endi men imom shofiyga o'tib olaman o'sha yerda qo'l xonasida tahorat ketmaydi deb imom shofiyda namoz boshlamoqchi bo'lib endi namozga turayotganda qo'li bir ayolni badaniga tegib ketdi deydi bir joyga deydi unday qilganda imom shofiylarda begona ayolga qo'lingiz tegib ketsa tahoratingiz ketadi imom shoiylar endi uni ko'rdi u imom shohiyga u. qo'l keyin endi tahorat yana ketib qoldi endi nima qilish kerak endi men yana imom aa qaytib o'tdim dedi. yana qaytib o'tdi namozni boshladi. Keyin namoz botil bo'ldideydi u ikkita mazhabga ham amal qilmay qoldi O'shaning uchun bir mazhabdan bir mazhabga sakrab sakrab o'tishlik durust emas bitta mazhabda yuramiz bizni mazhabimiz imom azam rahmatulloh alayh imom abu hanifa ham deyiladi mana shunga qattiq turamiz xudo xohlasa mana shu o'zimizning mazhabimizning ilmini egallab olsak u juda katta narsa alloh taolo hammamizni mana shu o'zimizni mazhabimizda og'ishmay amal qilib kelishni hammamizga alloh taolo nasib ro'za aylasin barchalarimizni tafriqalarga bo'linishlikdan o'zlarimizni adashib ketishlikdan alloh taolo hammamizni alloh saqlasin diniy idoramiz yana bir ilova beribdiki mana shu ikki ming yigirmanchi yil o'zbekistondan yuzta kishi suriyaga ketibdi yana shuncha gap shuncha har juma tez tez jumalarda aytamiz ey suriyada bular adashgan ular jihod deb musulmonni musulmon o'ldiryapti mumkin emas musulmonni musulmon o'ldirmaydi deb jumalarda aytyaptiz shuncha gapdan keyin ham ikki yilda 100 ta yuzta vatandoshimiz o'tib ketdi deydi buni hammasi mazhabni bilmaganligi mazhabda ilm yo'qligi ilmi bor odam o'zi mazhabni bid tanib qoladi Bizning mazhabda bizning dinimizda ahli sunna va jamoada birovni o'ldirishlik yo'q musulmonni o'ldirishlik yo'q ular mana shuni qanaqangi dalillarni keltirib qur'onga noto'g'ri tarjima berib ma'no berib hadislarni keltirib ularni o'zlariga chaqirib o mana yuzta vatandoshimiz sargardan bo'lyapti suriya davlatida o'shanaqa narsadan alloh hammamizni saqlasin shuning uchun farzandlarimizga ehtiyot bo'laylik hammalariga qatiq ilm oladigan bo'lsak mana faqat bizni o'zbekiston musulmonlari idorasi ruxsat bergan saytlar kitoblar ham shu diniy qo'mita ruxsat bergan kitoblardangina foydalanishlik to'g'ri bo'ladi har xil kitoblarni o'qimaymiz ekan orqasiga qaraymiz ekan diniy qo'mita o'zbekiston diniy qo'mitasi ruxsat etildi degan joyi bo'lsagina o'qiymiz qo'limizga tushgan kitobni o'qib ekan shuni bilib olaylik xudo xohlasa hech qaysimizni alloh taolo adashtirmasin bunaqangi bu boyagi yot g'oyalarga kirib ketadigan yoshlarni olloh 'z saqlasin o'zlardan سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وأذى بالآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين